İhlasını Zünnun-u Mısri etkenler ki, yani Zahr ibn Abdullah Tustari etkenler ki, nazara al-ekiyasu fil ihlas diyenler. Danalar ihlasını organ işte değil. Organı bitti hulasa gelişti diyenler. Harekatu sekenatin Allah bulan buluşu diyenler. Yani karaya bana sizge hareket. Gözümü yumuyupen sekenat. Kolumu çözdüm hareket. Çözmesine oturup ben sükun, sekenat. Çözdürüyken hem Allah buluş gerek, Allah için çözdürüş gerek. Çözmesen tiyip oturuşum hem Allah bilen buluş gerek. Şu ihlas. Sizi hareketlendirirken ve tuhtatiyekken güç her bir azayizini hareketi de. Gap demez, til demez fakat. Allah bulsa o şey ihlas olur. Ondan çıkan ihlastan çıkan bunu. Bunu hazır kılış güde kıyım olur taksir. Asan dersemez. İhlas derecesi asan dersemez. Allah Teala'nın tevfiki evvela, lakin tahana İmam Rabbani etkenler ki ihlaske yetalmayasan ihlasta özingni daim ittiham qilmaguncha degan. İhlasni men topdim degan paytda ketgan bo'ladi ihlas. Topolmayapman deb harakat qilaverasiz, shunda kamoliga yetadi ihlas. Shuncha aytganlarki men bir maqomni ko'rdim, u maqomga ikki yo'ldan biri bilan yetiladi. Yo murshidi kamol yetkazadi kishini tarbiya qilib, yoki ihlasni ittiham bilan yetiladi degan. O'zingizni ixlos bilan Alloh uchun amal qilyapman deysiz. Keyin to'xtaysiz. Alloh uchun qilmayapman deysiz. Taftish qilasiz o'zingiz. Alloh uchun qilyapman deb baqiravermaysiz. Yo'q. Alloh uchun qilgan odam Alloh uchun qilyapman deya olmaydi. Haqiqiy ixlos egasi gapira olmaydi. Kimiki Alloh uchun qilyapman desa endi o'ziga bir haliga niyatini ta'kidlash uchun yoyinki bir deylik qalbini hozirlash uchun aytish mumkin. Da'vo sifatida ayta olmaydi. Mana peshin o'qiyapsiz. 4 rakat peshin deb qalbingizga ta'kidlash uchun peshin o'qiyapman deb qo'yasiz. Qalbingizni hozirlash uchun. O'sha ma'noda ixlosni hozirlash uchun Alloh uchun qilaman shu ishni deysiz mumkin. Ammo xabar sifatida emas. Men qilyapman degan xabar bilan emas yoki da'vo bilan emas. Qila olmaysiz. Kimiki ixlos bilan qilayotgan bo'lsa, da'vo qila olmaydi. Kimdagi da'vo bo'lsa, unda ixlos yo'q bo'ladi aslida. Chunki asli ixlosni topish o'ta qiyin narsa. İhlasını Allah için kılıyorkenin kişi Allah için kılıyapman deyip ümit kılasız. Allah senin için kılıyapman deyip vade veresiz. Lakin Allah için kıldın diyor muyuz? Allah'dan başka nasıl kalmadan buluş gerek. Onu tapış. Ki öte kettirleriz. Onun için ümit ederler ki İmam Rabbani tarikat ihlasını tapıştır diyor. Halas. Şeriat, din, İslam. İlim, amel ve ihlasdır. İlim sizga ta'lim beradi. Nima qilishingizni aytadi. Amal shuni bajarish. Lekin bu ikkalasi ilm samara berish uchun amal bo'lish kerak. Bo'lmasa ilm ziyoningizga hujjat. Amal qabul bo'lishni ixlos bo'lish kerak. Siz fiqhdan, hadisdan boshqadan ko'pincha biz zohirdan ilmni olamiz va amalni o'rganamiz. Ixlosni kitob sunnatdan olishga ko'pincha aqlimiz yetmaydi. Va uni hosil qilishga qudratimiz yetmaydi. Qalbimizni nazorat qila olmaymiz. Shuni tariqat o'rgatadi deganlar. Shu topilsa ilm va amal ixlos bilan bajarilsa shu haqiqat bo'ladi. Shariat haqiqat degan. Haqiqat shuni ro'yobga chiqadi. O'sha ixlosni topishning yo'li tariqat bo'ladi. O'sha masalan deylik Ibn Ajibaga ustozlari aytganlarki, tilanchilik qilasan deganlar, masjidda bozorda ko'chalar. Ibn Ajiba katta olim bo'lib tanil bo'lgan odam bo'lgan. Farasqiy Odilxon chiqib hozir ko'chada tilanib o'tirdi deb. Ko'rgan odam bu jinni deb o'ylaydi, sog'di deb o'ylamaydi. Pulni menga olib kelasan, yig'ib degan. O'zing yemaysan degan. Nima uchun qilgan Ibn Ajibaga tilanchilik fazilatmi yo'q? Odamlar nima deydi ekan degan o'y turgan bo'lgan, o'shini yo'qotgan. Chunki palonchi nima deydi ekan deyapsizmi? O'sha yerda Alloh ketgan bo'ladi. Men kim degan odam bo'laman deyapsizmi? O'sha yerda Alloh yo'q, men bor. Men bor joyda Alloh bo'lmaydi. O'sha menni yo'qotish uchun muolaja. Shu muolajaning tariqati deyiladi. Nima uchun qilyapti? Ixlosni hosil qilish. Ana shunday tarbiya qilib, ixlosni hosil qilishadi. Endi sahobalar qilmagan sahobalar ehtiyoj bo'lmagan Rasulullohning suhbatlari kifoya qilgan. Bizga kifoya qilmayapti o'sha. Kim biz qilishimiz kerak bo'ladi?
Rasul akram aleyhissalatu vesselamın bitta suhbatlari 40 yil riyozatga teng kelgan deyishadi. Qalbni pok, qalbni poklashdi. U bizda yo'q. Biz keyin hadisni o'qiymiz, hadisdan lekin o'sha ruhni ola olmaymiz. U o'zimizni o'zimiz oqlaveramiz keyin. Ha, men Alloh uchun qilyapman u bu deb. Keyin bizga shunaqa murabbiy kerak bo'ladiki, sen adashyapsan, o'zingni pok deb o'ylayapsan, ahmoq. Balon ishni qil deydi. Menda kibr bo'ladi, masalan. Kibrni tozalash uchun nima qiladi ustoz? Sen har kuni toratxonani yuvasan deydi. Meni? Ha, sen yuvasan. Chunki menda kibrni ko'rgan bo'ladi. Ana shunday qilib tarbiya qiladi murabbiylar, ki shunday ixlos hammasi muolajalar. İxlosni topish uchun harakat qiladi hammasi. Endi biroq shunaqa aytmasa, sizga biroq murabbiy bo'lmasa, o'zingizni o'zingiz tarbiya qilishingiz uchun nima qilish kerak endi? Men hozir eng ko'p qiynaladigan narsam tasavvufni, tariqatni zikirdan iborat deb tasavvur qilish. Zikir zikir albatta kerak, bu ustun, zarur. Chunki zikrsiz bo'lmaydi. Ammo faqat emas. Masalan, men zo'r odamman deyapmanmi? 1000 yil kuniga 1000 marta istig'for aytayin. Gunohni ishda yashayman faqat. Astagfirullohumma o'zi, astagfirullohani o'zi istig'forga muhtoj. Lekin qalbimni tozalasam, keyin astagfirullah menga foyda beradi. Ana shu paytda mana shunaqa tarbiya kerak. Nima qilish kerak? Shuning uchun aytganlarki, nimani kanzul ibodat deganlar. Shayx muttaqiy aytganlar. Aytganlarki, o'zingni o'lik deb sana deganlar. O'zingni o'lik deb sana. Ixtiyoriy o'lim deyishgan. O'zingiz hozir o'ldim deb qarang-da. Nima kerak sizga hozir? Shuhrat kerakmi? Kerak emas. Bular maqtash qizig'i bormi sizga? Yo'q. Biror manfaat kerakmi dunyodan? Yo'q, sizga kerak emas. Nima kerak? Qabrda, hozir qabrda turibsiz, nima kerak? Ayni damni qabrda deb tasavvur qilasiz. Ayni dam. O shunga ko'ra amal qilasiz, shunga ko'ra gapirasiz, shunga ko'ra ko'zingizni harakatlantirasiz, shunga ko'ra qo'lingizni harakatlantirasiz. Shuning uchun aytganlarki, hidoyatu robbi liman faqada al-murabbi. Murabbi topolmagan odamga Robbim hidoyati o'zini o'lik safida ko'rish. Bu hadis ayni Rasululloh ibn Umarga udda nafsaka min al-maut deganlar. Ayni hadis udda nafsaka min al-maut. Shuncha aytganlarki, shayx taqiyatga muttaqiy aytganlarki, bir tabibga borsang, seni ko'zing kasal, qoshqozoning kasal, ishaging kasal, boshing og'riyapti. To'rtta dori beradi. To'ra ustiga. Balki 8ta beradi. Bir-birini yordam beradi deb. Lekin hoziq tabibga borsang, bitta majun beradi. O'sha majun hammasini davolaydi. Mana bu udda nafsaka min al-maut deganlar. O'zingni o'liklar safida ko'rishing, ko'ra olishing hamma dardingga shifo bo'ladi deganlar. Kibr bo'lsa kibrga ham, hasad bo'lsa hasadga ham. Hasad nimadan chiqadi? Bellashuvdan chiqadi. O'lgan odamga biroq bilan bellashuv kerak emas dunyoda. Hamma dardingni davolashga mana shu kifoya qiladi. Shuning uchun murabbiy topolmasang, udda nafsaka min al-maut. Shu ixlosga olib keladiki. Ixlosni hosil qilishni yo'lish. Ixlosdan bizni to'sadigan narsa nima? Dunyoni muhabbat. Dunyo degani pul emas, men. Menni olib tashlasa kishi o'shanda ixlosga yetadi inshaalloh. Qisqacha hozir esimga kelganlar shu ta'sir.